Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aka-ukalar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Mana shu buqani ko'pchilik so'ragandi. Endi Alloh xolasa bugun bir video qilib sizlarga yetkazib ketaylik deb molxonaga keldim. Buqa juda semirib, yetilib bo'ldi. Endi balki boqsa yana ketar u. Lekin hozircha etlari shu holatiga ham zo'r. Hozirga to'liq ko'rsatib o'tib ketaman, hurmatli obunachilar. Etlari zo'r buni. Pachka. Buni oldin tarozga chiqarganimizda ham ko'rdilaringmi, bir 2 oy oldin. O'zgarishlar zo'r. Mana. Shu paytda 706 kilo chiqqan edi. Men hozir bilmayman, bir 800 plus minus bo'lib qolgan bo'lsa kerak. Yana bilmadim. Lekin o'zgarishlar zo'r, yomon emas. Farhod uz bloger akamizdan olgan buqamiz. Hop, endi bu nima yeyapti deganlarga, qassob yemidan yeb kelgan shu kungacha, hozir ham shu qassob yemidan yeyapti. Orqalarini ko'ringlar, hurmatli obunachilar. Tishi endi 2 tishi bo'ldi, adashmasam. 2 mahal yemaydi. Boshlanishida qassob 1 yegan. Qassob 1 yegan, hozir qassob 3 yemidan yeyapti. Qassob tarkibida. Xo'p, mana makka uni bor, bug'doy uni bor, arpa uni bor, raps kunjarasi bor, toshbuloq kunjarasi bor, makka kepagi bor, bug'doy kepagi bor. Hozir buni yemayapti turgan sababi ham shu, yemmi so'rayapti bu hozir. Ko'pchilik so'rashadi, qassob yemini qanaqa qilib berasiz, xul berasizmi, quruq berasizmi? Mana o'sha savollarga javob. Qurg'icha beramiz, hurmatli obunachilar. Hashangini suyib to'kib beramiz. Ikkalasini ham yeb tugatib qo'yadi kechgacha. Mana ustilar. Qiziquvchilari bo'lsa sotaveramiz ham. Sababi biz qo'yxonaga harakat qilyapmiz. Qo'ylarni yo'q qilib chiqarganimizcha, endi bunga hozir qaraydigan odam bo'lgani yo'q hozir. Yuvari yetilib ham bo'ldi, semirib ham bo'ldi. Qiziquvchilar bo'lsa bemalol aloqaga chiqarasizlar. Kelishaveramiz. Yevishlari yaxshi, masalan hamma ko'rib yurgan. Kelgan holatini ko'rgansizlar. Etap-metap boqilayotgan jarayonlarni ham ko'rgansizlar. Vaksinalar shu boshida amalga oshirilgan ichki tashqi parazitlariga hozir idealni sostayanida. Aloqaga chiqarasizlar, hurmatli obunachilar. Mol turibdi, ko'pchilik ham endi so'ragandi-yu. Mana. Xullas, endi bu qisqacha bo'lsa ham shu videoyimni shuni sizlarga yetkazib ketay dedim, hurmatli obunachilar. Qisqacha videoyim shundan iborat edi. Bizni kuzatgan hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha.